Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. İmam Mavardi rahmetullahi aleyhniki Edebuddin ve Dünya namlı kitabıda bugünkü dersimizde İmam Mavardi rahmetullahi aleyh akıl adam bilen hamakatniki şekli, sübetleri hakkı to'xtalib Hakikaten nurg'un bir kısım edipler aqlni mı uningdagi fazilatlarni, barcha fazilatlarni bayon qilib o'tgan. Hamakat ahmaqning mi uningdagi rezil sifatlarni mi bayon qilib o'tgan. Va mundaq deganda adiblar aql odam bir do'stni do'st tutgan vaqtida o'ziniki shu do'stlik barisida davomli shu do'st uchun uningga ko'yinadigan, uningga do'stona muomala qiladigan, g'amxo'rlik qiladigan holatda bo'ladi. Agar bir odamni dushman tutgan bo'lsa, o'ziniki qadr qimmatini saqlagan holatda va hurmat asosida shu zulmdan ko'tirdi. Ya'ni o'ziga va do'stiga zulm yo'l qo'ymaydi. Yoki o'zining hurmatini saqlaydi degan bo'ldi. O'zining aqli bilan do'stini xushal, xursand qilsa, dushmanini adolati bilan, dushmanini o'zining adolati bilan saqlab tura oladi. Yoki o'zini tuta oladi adolati bilan demak. Agar bir odamga yaxshilik qilsa, buningdan bir rahmat tamosi bo'lmaydi. Agar bir odam uningga yomonlik qilgan bo'lsa, uningga nurg'un uzrlarni tashlaydi. Balki bunda bo'lib qolgandi. Balki bunda bir sabablar tufayli qilib qolgandi degandek. Shundaqla buningga kechirim, apuchallik bilan uningga muomala qiladi. Ammo ahmoq kelsak, ahmoq o'zining ozg'un, boshqalarni ozdirdigan. Uning qishig'i shunday yaqin yo'lg'an siri kibrlik qiladi. Özün tatqandan keyin boshqalar tarafidan hamda hech kimning kari bo'lmay tashlab o'tilsa, u o'zining takaddur degan bu turmushini qalaymaqon bo'lib ketish degan gap bo'ladi. Bu yerda balkim tashlab vaqtida o'zini g'amkin, turmush qalaymaqon, o'zini tutolmaydigan bunda bo'lib. So'z qilsa qarshi gap bo'ladi. Yoki so'zlik taklif qilsa, qarshi gaplarni qiladi. Bo'pti deb faqat tashlab etsa, naytiliqi, ba'di keldi munosabat, gap so'zda takallub bilan o'zi qo'ygan ya topolmag'idek mushtaq darajada takallub qilib ketdi. Demak, bunda bir ahmoq hamoqat bilan o'ltirib qopishninki o'zi shu o'tdagi odamga nisbatan, shu hamdo'stga nisbatan aytgan vaqtida bir ihanat. Onun bilan koyishning o'zi bir musibat. Söz qilib, onunla sözleşishning o'zi, ham suhbat qilib sözleşishninki, paranglashishninki o'zi uni mag'rurlantirib qo'ydi. Onun bilan do'stona muomala qilishning o'zi ziyonliqdir. Onun bilan yaqin yo'liqib yurishning o'zi ko'rliqdir. Bu yerdagi hamda uning bilan yaqin yo'liqib o'tishning o'zi ko'rliqdir degan gap. Hamda qalbi o'lida, qalbi o'lgan vaqtida bu ko'z ko'rliqdimi, qalb ko'zlik ko'rliqi bek yomon. Shunga bunda hamoqatlar bilan birga yurishning o'zi bu insonni ko'r qiladigan, qari qiladigan, qalbini o'ttiradigan bir jarayon. Ham buning bilan yaqin yo'liqib o'tishning o'zi bir shaqiylikdir. Badbaxtlik, baxtsizlikdir deb shunday dedi. Endi Paris podshohlari bir aqlliq odamdan g'azablanib qolsa, ochiq kelib qolsa, bu podshohniki. Bu nodon ahmoq bilan so'lab qo'yadi ekan. Chunki ahmoq boshqalarga yomonlik qiladi. U endi men yaxshilik qildim-ku deb uningdan rahmat tamasida yashaydi. Uningga yaxshilik qiladi-yu, masalan, uning bir inson uningga yaxshilik qilsa, u uning yomonlik qilyotidi deb o'ylab, ondan 3 adovat bilan qisas o'tidi bo'ladi. 3 o'tidi bo'ladi. Ham ahmoqning yomon nachar odatlari, xislatlari tugamaydi. Buning ayıplari nayati to'la. Bu ahmoqning ayib nuqsonlarining eng oxirgi cheklariga qarab boqsak, hatto shuning keynidimi, uningdimi nayati ig'ir, musibatlik, ichinishlik ayib nuqsonlar tepilib turdi bu yerda. Bundaq ahmoqlarning holiga qarab kishilar uchun to'la ko'p ibratlar bor. İbrettin çoxum bundan ders olgan odamlarga nisbatan manfaatlik, yaxshi ishlaydigan, tövbe qildigan
nurg'un holatlari bor dedi. Ahnab ibn Qays shundoq deydi. Ahnab ibn Qays bu kishi tabiin, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki davrida musulmon bo'lgan. Ammo Rasulullohning ko'rish sharifiga erishamagan. Lekin shu kang qusoqliq va uningdan boshqa shu o'z qavmining shu arablarning ichidagi bir xil katta bir oqsoqol hisoblandi. Hikmatli odam bu. Bu odam tuvandagi bu hikmatni ne o'ttirib qo'ygan. Ahmaq har qanday baloyi ofatdan saqlanib qolishi mumkin, lekin o'z nafsidan saqlanolmaydi dedi. O'z nafsining hilokatiga, qurboniga aylanib ketdi. Va bir qism adiblar, fasihlar yana mundaq deydi. Dunyo johilga, bundoq ahmoqqa balkim yuzlanib kelishi mumkin. Umuman bitgan vaqtida aqlli odamlardan muayyan muhaqqaq holatda dunyo kayni qilib qo'yishi mumkin. Asosan shu ma'naviy yoki ilm ma'rifat bilan ma'naviyati boy odamlardan asosan dunyo qochib ketadi ko'p holda. Bundoq odamlarda dunyo to'maydi. Ma'naviyati boy odamlarda dunyo to'maydi. Agar sana bu dunyodan bir nadonlik e'tiboring bilan ma'lum nasibi sana yetgan bo'lsa dunyodan yoki sening aqlingni Alloh beribdi. Aqling ne'mati senda qolgan holatda ma'lum dunyo orzularingga yetemmabsa. Undaqda bu avval seni nadonlikqa bo'lgan qiziqish aqldan so'ydigan bundoq bir tuyg'uga ekib qo'ymusun. Chunki johilning davlati mumkinatlardan degan mumkin bo'ladigan normal ishlardan. Ammo aqlning davlati mavjubatlardan. O'zligidan mumkin bo'lgan narsa o'zining ruhiyati bor bo'lgan quvvat va qudrat bilan majburiy vojib qilgan narsaga o'xshamaydi dedi. Bundoq degani hamda shu masalan ahmoqniki qo'ldagi mol dunyo narsalar u bo'lsimi bo'ladigan, bo'lmasimi bo'lmaydigan bir narsa, dunyoga o'xshash masalan. U bo'lish bo'lmasligi muhim narsa emas. Ammo aqlning davlati mavjubotlardan degani u o'zligidan ashta vujudida qad ko'tarib turadigan ruhiyatida, fitratida Alloh taolo shu azaliy bekitib aytgan narsa. Bir quvvat va qudrat ichki holatda. Demak bir insonda Alloh tarafdan shu o'zining ruhiy quvvatiga singdirib aytgan bir davlat bilan bo'lsimi bo'ladigan, bo'lmasimi bo'lmaydigan tasodifiy kechib kelib ketib turgan davlatning farqi bor demoqchi bu yerda. Xulosa kalom johilning davlati bir musofir g'arbga o'xshash davomli u yoqqa bu yoqqa yetkilish uchun kuch uchun talpinib turdi. Aqlning davlati judolik visoliga tashna bir oila, bir jamoat a'zosiga o'xshaydi. Akofka bola deganga o'xshaydi. Shuningdek inson aqlsiz erishgan ulug'vor bu ishlardan baxushal bo'lib ketmasin yoki ulug' ishlardan, katta ishlardan baxushal bo'lib ketmasin yoki o'z ta'risiz erishgan yuqori mansabdan xushulab ketmasin. Chunki nadonlik, hamoqatlik insonni bu holatdan tuvan holatga tushirib qo'yishi mumkin. Kim bu odamni bu shon sharafdan yo'qotib qo'yishi mumkin. Uning asli darajasiga tushirib qo'yishi mumkin. O'zining qimmatini bildirib qo'yib, eng tuvan qimmatiga ekib qo'yishi mumkin. Chunki buning ayıplari oshkora bo'lganda, gunohlari ko'payganda, maqtagan buningki yorallari buni hajv qilib ayıplagan vaqtida, do'stlari dushmanga aylangan vaqtida demak asli daraja shon sharaflarini yo'qotib qo'yishi mumkin. Bilsangiz, hamda aqlning fazilatlari qanchaki taralsa, nadon ahmoqning razil sifatlarimi shuncha namoyon bo'lib turadi. O'tgan kechganlar uchun bu masalga aylanib ketadi. Boshqalarning so'z cho'chkiga qilib qoladi.
falan vaqtda, pustan vaqtda bunda bir ahmaq hamakat ötep ketgan, munda qilib ketgan degan o'xshash demaslar. Chunki bu o'z davrida o'zining hurmatlarini sunduğan, ayıp nuqsonlarini ko'p oshkorlagan yoki bildirgan. Masalan, Ata degan kishi Jabir ibn Abdullah roziyallohu anhudan bayon qilib mundoq deydi. Bani Isroilda bir odam bo'lib, bu odamniki bir ishki bor ekanda. Bir kunsa Allohga xitob qilib debdi, ulug' Parvardigor, agar bir eshkan bo'lsa, eshkan bilan qo'shib yarab bitib ekanman. Shuningdek bu Allohning payg'ambarlaridan bir payg'ambar buning sal ko'ngliga kelib, buning sal bir tanbeh berib qo'yay deb o'ylaganda Allah Teala bu payg'ambarga vahiy qilib mundoq deb. Allah Teala bu payg'ambarga vahiy qilib har insonning aqliga qarab, aqliga ko'ra savob beraman deb shunaq deganda bo'lsa avaruma. Hamda Hazreti Muaviye radhiyallohu anhu kelib qabilasidan bir odamni vali qilib ma'lum bir o'ziniki davlatniki ishlaridan bir ish ishlatdi. Bu arablarning ichida shu kelib deydigan bir qabila bor, Iroq bilan Shomniki orasida yashaydigan. Hazreti Muaviyaniki bir ayoli, yani o'g'li Yazidniki onasi mush Maysun degan ayol mush kelib jamoatdan edi. Keyingi mezgilda mush kelib jamoatdan nurg'un askar elib Hazreti Muaviya o'ziniki mush xilofatini qo'g'digan odam bu. Hamda mushu odamdan kelib qabilasi bir odamni ishlatibdi-da davlat ishlari uchun. Shunda bir kunsi bu odamning huzurida bir majusiniki parang bo'lib qolibdi. Bu odam shunga bu so'zga ilova qilib, qo'shimcha qilib, Allah majusilarga la'nat qilsin, ular o'ziniki onalarini nikohga ilib oldi ekan emasmi? Agar bu menga 10 ming dirham beray desam, onamni olmayman debdi. Shunga bu Muaviya bu gap bitib, o bedbaxt debdi-da. Agar o'shqroq bersa, işte qilamtika gunika qarmamsizlar debdi. Jiqroq bersa, olamtika ani qarmamsizlar deb darhol buni ahmoqkan bu deb buni bergan huquqdan asta huquqdan tushirib etgan. Hamda Rabib Amiri degan bir kishini vali qilganda, bu bir shu davrdagi ahmoqlarniki bir ekan. Bu Yamama taraflarga vali qilib avatgan. Yamama degan hozirgi shu Arabistonniki shu Najd, Riyoz, Qasim taraflar. Bu ahmoqmi hamda bir ish o'ylab, bir ishni o'tirib shu ishga qisos solganda, shuna shoir bu vaqtda mundoq degan. Men guvohlik bermanki, haqiqatan Alloh haqdir. Ya'ni Alloh bilan uchrashmoq, muloqot qilmoq haqdir qiyomat kuni. Rabiul Amiri bu ilgarikin bir ahmoqdir. Bir ishning badliga ishdan bizga qisos etmadi. Musulmonlarning ishlarining qinnimi beka qo'ymadi, bu zoya ketkizmadi deb shunaq degan. Demak bu yerda Hazrat Muaviya davrida va ma davrida va uningdan boshqa Bani Isroil qavmida bo'layotgan voqealiklarni akilish orqali Imom Mavardi rahmatullohi alayh bu kishilarningki kulgisi qoladigan, keyingi ajyal avlodlarga kulki qiladigan bunda hamoqatlar bor. Islamu yoki hamoqatlar mushtaq hamoqatlik bilan keyingi avlodlarning tillarida kulki chaqchaqqa aylangan dastonga aylanib ketadi deb ogohlantirmoqchi. Shunlashqa nadonlik hamoqatning aybligidan buning cheki yo'q deydi. Bunun muayyan cheki yo'q. Demakchi bo'lgani bu buniki manchilik anchilik deb uni o'lcham qo'yilmaydi. Bu cheksiz. Hamoqatlikning ziynining nihoyati yo'q. Buning oqibatini mo'lchallab qo'yilmaydi. Shoir shundoq degan o'z vaqtida har qanday kasalning davosi va davolanqili bo'ladi. Lekin hamoqatlikning o'zini davolaydigan odamni hamoqatlikning o'zi gangirtib qo'ydi dedi. Demak, hamoqatlikniki endi qanday davosi yo'q, doktorning kardan chiqirdi deb bugungi darsimiz shagib bo'lg'ay. Sallallohu alayhi va Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.